Assalomu alaykum aziz obunachilar, yana bir obyektimizning Quvaning Tolmozor mahallasida o'z yakuniga yetkazib berdik. Bu obyektimizda mana shu darvoza xonasi, ichkari tomon shapkalari, regillarini, yana bitta darvoza xonasi bor, u tomonini ham chiroyli qilib yetkazib berdik. Skromniy fasonda, chekalariga hovuz qilib, kobra fasonda qilib berganmiz. O'rtasiga shaxmat qilib, yulduzchalarini qadab, mana shunaqangi go'zal holatda qilib yetkazib berdik. Bu obyektimizga jami 350 kvadrat atrofida list sarflaganmiz. 130 ming so'mdan qilib berdik. Kvadrat kattaligi uchun 130 ming so'mdan qilib berdik, do'stlar. Kvadrat ozroq bo'lsa, 100-150 kvadrat atrofida bo'lsa, 135 ming so'mdan barcha mahsulot ichida qilib bitkazib beryapmiz. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, burchaklariga e'tibor bering. Juda ham chiroyli holatda chiqarilgan burchaklari ham. Mana bu tomonda yana bitta darvoza xonasi bor. Yurib turganingizdek, bir-biriga badmos qilib, bir xilda qilib berganmiz. Skromniy holatda chiqqan. Uyda ozgincha perikoslari borligi uchun mana bu yerlarni ham chiroyli qilib yo'qotib yuborishga imkon qadar harakat qildik. Mana bu regillarni ham o'rab berganmiz, chiroyli qilib, ko'rplarni o'rab, bu tomondagi qoshlari polni ko'rib turganingizdek, burchaklariga e'tibor berasizlar. Chiroyli holatda yakuniga yetdi. 130 ming so'mda ichida barcha mahsulot ichida bo'lib, reka samolizlari, tunikalari, hamma yo'qi usta xizmatlari bilan mana shu obyektimizga qilib berganmiz. Uy egasiga 48 million so'mga butun pulga tushdi, xudo xolasa. 48 million so'm to'lov qildi akamiz. Mana shu ko'rib turgan polnosti joylaringizni polni mana shu joylariga 48 million so'mni ichida mana shu joylar ham bor va mana bu turbalari ham bor, do'stlar. Xo'p do'stlar, kimga mana shunaqangi xizmatimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekranimizda turgan nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Xizmatimiz vodiy bo'ylab bo'ladi. Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlari bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Bizga murojaat qilsanglar, sizlarga ishimizni kataloglarini tasab beramiz. Bitta fason tanlab berganingizdan keyin o'sha fasonga hisob-kitoblarni qilib, chiroyli narxda qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana bu yerda ko'rplarni ham chiroyli qilib o'rab berganmiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Sizlar bilan usta Arslonbek bo'ldim.